Men haqiqiy kompotman. U haqiqiy kompot emas. Men haqiqiy Voy, tushunmadim. Kim gapiryapti? Voy. Sizlar ham eshityapsizlarmi? Barcha salom, sizlar bilan kompot. Voy, jin ursin, bu nima bu? Stop, stop, stop. Haliyam sen neger Bigus kanaliga obuna bo'lmaganmisan? Unda kanaliga obuna bo'l va dizaynerlar zakaz qil. Haqiqiy kompotman. Umuman ishonmanglar. Bu kompot haqiqiy emas. Men kompotman. Men shunaqa ajoyib qurilishlar qura olaman. Temirxonada yashaydigan Tushunmadim, hozir men bir o'zimga kelib olayda. Men haqiqiy kompotman. Unga ishonmanglar. Men haqiqiy kompotman. Jonimga tegdi vahshiy. Shuni sindirish kerak-da. Ezvordi shu ham. U Xudoga shukur. Obunachilar, mana buni qaranglar, vahshiy o'zidan ketib qolibdi. Boshim og'rib ketdi. Men haqiqiy kompotman, men haqiqiy kompotman deb oqishliq qilaysan. Ha, yaxshiman. Sen soxta kompotmisan? Yo'q, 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 men haqiqiy kompotman. Tushunmadim. Albatta, sen haqiqiy emassan-ku. Yo'q, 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 men haqiqiy kompotman. Qishloqi. Shu jonga tegdi-da, buni sindiraydi hozir. Bildik seni qanaqa haqiqiy kompotligingni. Hozir buni bartaraf qilmasam agar mendan qishloqlar qochib yuradi. Sizlar bilan salomlashuv qilgan bo'lsam, yana bitta salomlashuv qilaydi. Zayb. Qo'lda shu ham. Haqiqiy kompotman, haqiqiy kompotman deb yordi shu bola boru. Ko'rishinglar mumkin, o'tganda video pastimda qanaqadir uy qurgan edi. Hozir mana shundoq qasr qurib qo'ygan. Bilmadim endi. Narsalarni olib kelmasam, chota bu o'zidan ketib qoladi. Da, narsalarni olishim kerak. Mayli, men o'z narsalarimni olib kelaman, keyin kim haqiqiy kompot va kim haqiqiy kompot emas bilib olamiz keyin. Ko'rsatib qo'yaman bu bolaga ular. Kekini olamiz va sirli joyga yashirgan narsalarimni olaman. Pistolet, o'q, TNT, olma va bo'ldi. Sanga ko'rsatib qo'yaman, kim haqiqiy emas, kim haqiqiyligini. Ana endi shu kompotni bazasini yo'q qilish kerak. Kompot debman, bu o'zimning ismim bu. Shu bolani bazasini yo'q qilish kerak. Avval bularni buzamiz. Bo'lmasa asabni buzadi bular. Tak, endi boramiz. Birinchi bo'lib buzamiz bu yerda. Hoy, hoy, kimsiz? To'xtang, to'xtang. To'xtang. Haqiqiy kompot kim ekan? Mana sanlaydi. Mana, mana. Olmay bo'lay. Haqiqiy kompot kim ekan? Uni o'chirish kerak. Mana bular tung'lar nimadir. Qarachi, nimadir. Birinchi bo'lib tanitib qo'yish kerak. Tak. Eshikni ochamiz va Kimsiz, kimsiz? To'xtang, kimsiz? Iltimos yordam bering, iltimos yordam bering. Bizni sarkash shifokorlar shu yerga xabar qo'ydi. Hozir buni dabdalasini chiqaraman, hozir chiqaraman sizlarni. Hozir chiqaraman. Bu o'zidan ketib qolibdi-da. Picha o'zidan ketib qolibdi-da, lekin kartingani ham shunaqa qilib qo'ygan. Hozir ochaman, ochdim. Tak, chiqinglar, o'zi men bu yerni portlatmoqchiman. Chiqinglar, chiqinglar. Tezroq chiq. Rahmat senga, Kompot. Bo'ldi, bo'ldi, men ketdim. Tak. Buni nima qilib qo'ygan? Kartingani sindirib sindirish kerak ekan, kartingani. Bo'ldi, sindirdim. Yo'q, qo'riqchi, urish kerak, urish kerak. Вообще o'zidan ketib qolibdi-da, lekin Kompot hozir boraman olmoqchi bular. Urish kerak, urish kerak. Ot, ot, ot. Хорош, ketdik, ketdik. Tak, bu yerda kompyuterlar. What the fuck? Ustida o'tiramiz. Tak, Kompot yo'q bu yerda. Tak. Hozir qidirib ko'raman qayerdaligini. Ketdik. Kompyuterlari ham вообще chiroyli ekan. Bu yerlarni portlatamiz. Qani, let's go. Kartingani sindiramiz. Tak, endi portlatishni boshlaymiz. To'g'risini aytsam, o'yinni yorib lekin. Nima bu, ey? Nima bu? O'z bularni serverni simlarini buzib tashlaymiz. Vau, bilan shuncha simlar server, vau. O'z bularni sindiramiz. Tak. Qanunda ketdi? Kirgani olamiz. Endi sindiramiz. Buni ham sindiramiz, hammasini sindirib chiqamiz. Tak. Yana ur, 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 ot, ot. Bo'ldi, o'ldirdimiz. Bu yerlarda endi necha kishi uxlar ekan? Tak. Buni qaradi, hamma juda fake, fake, fake deb odamni zaynab qo'rdi. Wow, wow. Qurollarni qaranglar-da. Va avval mana buni olamiz, keyin bunisini olamiz, keyin bu chiroyliga o'xshayapti, o'shani olamiz. Va endi Kompotni yo'q qilamiz. Adashdim. Soxta Kompotni yo'q qilamiz. Qanunda ketdi u? Mana o'sha Kompot. Sen qanday kirding bu yoqda? Qo'riqchilarni yo'q qildingmi? Aman, qo'riqchilaring juda kuchsiz ekan. Shularni otib keldim va ikkinchi qavatdan shu narsalarni olib chiqib, ularni urib keldim. Bila shu ezordida shu kartinka. Kompot, men seni yo'q qilib yuboraman. Voy, qo'rqib ketdim. Da, ke. Ke, birga bir. Hozir Kompot. Voy, jin ursin. Ko'p gapirar ekanda shu ham. Ikkita yo'qda, minus bo'ldi, davay. Let's go. Bu yoqqa ham TNT qo'yamiz, qani. Bu yerlarni portlatish kerak. TNT qo'ydik, endi yo'q ko'ramiz hamma joyini. Unda portlaymiz. Portlatamiz. Hamma joy portlandi. Endi pastga tushamiz asta sekinlik bilan. Bu yerni ham portlatamiz, pastga tushamiz. Endi bu yerdan ketamiz. Ya'ni qishloqlarning yoniga boramiz. Buni ham portlatamiz. Endi ketdik. Bo'ldi. Ha, qishloqlar. Kompot, uzr senga. Senga ishonmagandik. Hech nima qilmaydi, bo'ldi. Endi bu yerni portlatamiz. Endi men haqiqiy kompotman. Так. Endi bu yerni portlatamiz. Qani qani, yo bismillah. Portlandi. Bo'ldi. Hammaga xayr obunachilar. Bugun sizlar bilan kompot bo'ldi. Hammaga xayr.